Araplarda bir odat var. Boy bo'lsa agar, bular juda masjid solishni yaxshi ko'radi. Boy bo'lsa birovga 8000 masjid soladi. Bir arab xolis Alloh uchun shunday muhabbat bilan masjid solarmish. Masjid solib turib, usta boshiga aytibdi. Men senga mana bu vazifalardan tashqari bir vazifa beraman. Men qurayotgan masjidga mendan boshqani sherik qilmaysan. Hech kimga ruxsat yo'q, o'zim qilay. Shunaqa hasislar ham bo'ladi, savobga qizg'onchiq bo'ladi. Ish juda yaxshi ketayotgan. Masjid bitay deganda tush ko'ribdi. Tushida payg'ambarimiz alayhissalom masjid qurayotganiga nima va'da qilganlar? Kim Alloh uchun masjid solsa, Alloh taolo unga jannatda qasr soladi deganlar. Va'da katta narsa-ku. Buni ishtiyoqi o'sha joy ekan. Masjid solsam, Alloh taolo menga qasr solsa. Shuni o'yla, har kuni dardi shu. Har kuni o'ylursa tushiga ham kirar ekan. Tushida o'sha uyini ko'ribdi. Qaldir-qaldir qilarmish. Uni vahobati, kattaligi Rasululloh aytadilar-da, uni g'ishlari oltindan dedilar. O'sha qasrni ko'rib, og'zi anqayib ochilib tursa, darvozasining ro'parasida xuddi oynanda ko'rinayotgandek ko'rinayotganmish aksi. Xuddi shunday. Mana bu senga deyishdi. Desa, mana bu kimga desa, senga masjid qurishga yordam bergan odamga dedi. Uyg'onib ketdi. O'zi xursandchilik edi. Uyg'onib ketganda haligi ustadan xafa bo'pti. Ertamatanda yetib borib, "Hoy birodarim, men senga nima dedim?" "Men o'zim quraman" dedim u desa, "Siz o'zingiz quryapsiz." "Yo'q. Bir kishi sherik bo'lyapti ekan menga. Men buni aniq bildim" debdi. "Menga aytib ber, kim sherik bo'ldi menga?" "Hech kim sherik bo'lmadi. Jon birodar, menga aytib ber. Kim yordam berdi masjid qurishga?" desa, "Hech kim yordam bermadi. İllo bir ayol keldi. Shu masjid uchun mendan bir yordam olinglar. Biz ololmaymiz, bunga ruxsat yo'q" desa, "Iltimos qilaman sizlardan, kichkinagina shu mana bu obdastani tahorat qilsa odamlar olib kirib qo'yinglar" debdi. "Bizga xo'jayinimiz unamaydi, ishdan haydaydi, bizga jarima soladi" desa, u aytibdiki, "Xo'jayinlaring meni uyimda uxlayapti" debdi. "Sizlar hijolat bo'lmanglar" debdi. "Sizi xotiningiz ekanligini bilganimizdan keyin oldik" dedi. Bu odam nima derdimish deng? "Ey Alloh, menga qanday ayol berding? Shu ayol sababli biron marotaba bamdodga uxlab qolmadim. Soliha ayol qanday ko'rdingizmi? Shu ayol sababli biron marta bamdodni jamoatidan qolmadim. Shunchalik menga dinimda g'amxo'r bo'ldi. Jannatda ham birga bo'ladimi bu? Qanday mehribonsan, shunaqa ayol so'ranglar. Soliha ayol shunaqa bo'lsa.